Sirojiddin Adilov. Nega? Спасибо. Tabrik, брат. Boya aytganimdek, shu O'zbekistonda bo'layotgan ishlarga befarq bo'lmaganinglar uchun, haqiqatni yuzaga chiqarayotganinglar uchun man alohida tabriklayman sizni. Ну да, achchiq bo'ladi, achchiqqa chidashimiz kerak. А как по-другому? Boshqa iloji yo'q. Да. Lekin ko'zgu, man bloger deganda nimani bilaman? Oynakda. Basharang qiyshiq bo'lsa, oynada nima ayb? Yo, noto'g'ri. Bu narsani to'g'ri qabul Va qilish kerak. O'shaning uchun man to'g'ri qabul qilib aytaman. Bizlarni qiyshig'imiz bo'lsa, to'g'ri degansizlar. Когда хорошо, мы тоже хвалим. Tabriklayman. Joninglar sog' bo'lsin. Спасибо. Bu ozgina bo'lsa ham bizlardan e'tibor. Bilaman, bu bilan bir chegaralab bo'lmaydi, bu bilan bir sizlarni mehnatinglarni qadrlab, bir uni sizlarni cheksiz. А я потом отделю. А, это отдельно. Все, Я все просто, отдельно будет. я просто там видео делаю, Мурат, я поэтому не стал. Oxirgisi bo'lmasin. Do'stim, oxirgisi bo'lmasin. Ислам Каримбаев. Я тоже.